Alisher aka. Vaziyatni yashirishdan foyda yo'q. Yolg'on gapirib ko'ngil ko'tarish bilan hech narsa o'zgarmaydi. Bunaqa hollarda bemorni faqat mo'jizagini qutqarib qoladi. Lekin afsuski biz kutgan mo'jiza doim sodir bo'lavermaydi. Abrorni bir necha oygina nari borsa bir yil umri qolgan. Doktor, umid yo'qmi? Chorasi bordir. Qancha mablag' kerak bo'lsa ayting. Beraman. Alisher aka, sizda bu narsa muammo emasligini bilaman. Lekin faqat mablag' bilan ish bitganda hammasi boshqacha bo'lardi. Mana qarang, o'g'lingizni o'pkasini o'rta va pastki bo'laklari yemirilib bo'lgan. Buning ustiga yurak faoliyatida ham jiddiy muammo bor. Biz ham hayronmiz. Yosh joniga bu kasallar qayerdan? Assalomu alaykum. Men buni tanlovda yutib oldim. Konsertda ko'rinmadingiz? Dada. Men sizni kutgandim. O'g'lim. Kech qoldim. Tabriklayman, bolam. Rahmat. Lekin men buni bolalar uyiga hadya qilmoqchiman. Nega? Chunki har bir kuni hayotida so'nggi kuni bo'lishini bilib turgan odam qanaqasiga musiqa chalardi. Qolaversa bu royal meni yo'qligimda siz bilan oyimni dardiga dard qo'yishdan boshqa narsaga yaramaydi. Bugundan boshlab uydagi pianinani ham keragi yo'q. Ularni ham berib yuboring. Men bugundan boshlab
Yanına gelmeyman. Başınga tashvish tushdimi? Bu senga kam. Turma bola canım bu. Vay, Rustam, yaxshi keldingmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Zilolaxon, yaxshimisiz? Yaxshi keldinglarmi? To'polon qilmayapsanmi? Qalaysan endi? Yaxshi keldingmi? Bog'cha pulini olib keldingizmi? Shu 3-4 kun ichida olib kelaman. Zilolaxon, bilasizmi? Bo'lmasa 3-4 kundan keyin kelarsizlar, xo'p? O'zi shundoqan bog'cha pulinglar cho'zilib ketdi. Bilasizku, Zilolaxon, agar meni qo'limda bo'lganida ruxsat berardim. Mudiramiz ham puli berilmagan bolalarni qabul qilmanglar degan. Xafa bo'lmang. Xafa bo'lmadingmi? Rustamjon, sen xafa bo'lma. Qachon bog'cha puli bo'lsa, o'shanda kelasan, xo'p? O'zim shirinim. Mayli. Qani, ketdik, yura qol. Beraman, makaron, oldin sochlaringni qisqartiraylik. Yo'q, menga shu yoqadi. Ozgina qisqartiraylik. Yo'q. Katta penginachi bo'lganimda ham oldirmayman. Orqaga tarayman. Mana bunday qilib. Zilola. Men senga uylana olmayman. Men seni sevmaganman. Ishonmayman. Bu gaplarni ataylab gapiryapsiz. Hammasiga o'sha mishmishlar sabab. Men bilaman. Meni o'zingizdan uzoqlashtiryapsiz. Demak, sen ham eshitibsan-da. Qaniydi bular rostdan ham sen aytgandek emishmiş bo'lsa. Zilola. Sen baxtli hayot kechirishing kerak. Men bilan esa. Hech qanday gap so'zlarga ishonmayman. Bir kun bir lahza bo'lsa ham sizni yoningizda bo'laman. Meni bu fikrimdan qaytara olmaysiz. Shuturishimda umma o'rtasida qolib ketgan kemaga o'xshayman. Na suza olasan, na cho'kib qutula olasan. Men ham shu kemadaman. Cho'ksak birga cho'kamiz. Avvalambor tashrif uchun sizlarga katta minnatdorchiligimni bildirmoqchiman.
First of all, I would like to express my appreciation for attending this business meeting. Eng asosiysi, sizlarga biznes rejaning ma'qul kelganligi. I'm pleased that the business plan has met your expectations. Bu ishni boshlash uchun men juda ko'p vaqt sarfladim. I spent a lot of time to start this business. Eng katta kuch va sarmoya mana shu loyihaga qaratilgan. O'ylaymanki, bu reja bizning hamkorlarimizning eng sermahsul kelishuvi bo'ldi. Hammangizni mana shu kelishuv bilan tabriklayman. Congratulations, everyone. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nega hamkorlar bilan bo'lgan uchrashuvga kelmading? Uzr, kech qoldim. Boshqa qaytarilmaydi. Shunaqami? Ushlanib qoldim. Bo'pti, borib ishingni qil. Rahmat. Bu meniki. Meniki bu. Meniki dedim bu. Yo'q, bermayman. Ber dedim. Hoy, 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 Rustam. Esing joydami sen bolani, ah? O'zingdan kichkina qiz bilan ham tortishasanmi, ah? Qani turchi, chiq ko'chaga. Ha? Bor. O'zi bermayapti-ku. Men hech narsa qilganim yo'q. Planshetimni bermadi. Biz ketamiz. Sen noto'g'ri tushunding. Axir yosh bolani to'poloniga men Men turmushga chiqyapman. Kimga? O'zingiz bilasiz-ku, amma. Voy. Ising joydami? O'zi seni, a? Erta indin o'ladigan odamga erga tegish? Gul yoshingdan beva qolish qanaqa qiyinligini bilasanmi o'zi? Abror akam oilada yolg'iz farzandlar. Ota-onalar bilan yashay beraman. Ha. Muhtojlik axiri g'ururingni sindiribdi-da. Qaysi kalla bilan bu qarorga kelding? Oxirgi qarorga kalla bilan kelinmaydi-ku. Rustamni nima qilasan? Rustamni o'zim bilan olib ketaman. Biz bilan yashaydi. Abror akam uni yaxshi ko'radilar. To'g'ri, bizni shuncha yil boqib katta qildingiz. Ota o'rnida ota bo'ldingiz. Ona o'rnida ona. Axir, sen bu qarorga kelganing bilan Abrori uyidagilar nima derkin? Unaqangi boy oilaga kelin bo'lish. Ular bunga rozi bo'ladimi, yo'qmi? Ularni rozi bo'lishini men chin yurakdan xohlayman. Chunki men u oilaga katta niyatlar bilan qadam qo'yibman. O'g'lim, nasl nasabining tayini yo'q. Qandaydir bir qizni kelin qilib olamizmi? Yana uni ustiga ukasini yetaklab kelsa. Meni uyim bolalar uyi emas. Sen esingni yeb qo'yibsan, bola. Axir sen kimni avlodi ekanligingni unutib qo'yibsan. Dada, biz noyob turdagi jonivor emasmiz-ku, nasl nasab olib qoladigan. Bo'lmasa erta-indin o'lib ketadigan o'g'lingiz kimga ham kerak, dada? Mendek baxtiqaro, har bir kuni hayotida so'nggi kun bo'lishi mumkin bo'lgan yigitga kim ham jon deb qizini berar edi? To'g'ri, boyligingiz, obro'yingiz uchun berishlari mumkin. Lekin meni har bir kunimni kun sanab yashaydigan qiz kerakmi menga? Hamma bilib bo'ldi-yu meni o'lishimni. Men katta maydonda yasatilgan yangi yil archasiga o'xshayman. Hamma tomosha qilib o'zi bilan uyga olib ketgisi keladi-yu. Lekin olib keta olmaydi. Chunki uni ildizi allaqachon yerdan uzib qo'yilgan. U o'tindan boshqa hech narsaga yaramaydi. Hech qanday nasl nasab o'g'limning bir kunlik quvonchidan ustun bo'la olmaydi.
Agar qo'lingizdan kelsa, o'g'limni umrini uzaytirib bering. Hayotimning so'ngiga qadar chaylada ham yashashga roziman. O'g'lim, axir u qiz yetim bo'lsa, yana boylik ilinjida senga turmushga chiqayotgan bo'lmasin. Shuni bir o'ylab ko'rdingmi, yo'qmi? Dada. Hech kimga naf tegmaydigan boyligingizni kimga keragi bor? Ayhay ulan jon ulan ulan chiqiz yor yora ulan chiqiz va'dasida turolgan ey vafol qiz hayor yora vafol qiz va'dasida turolgan ey vafol qiz hayor yora vafol qiz tog'da toychoq ishlaydi ey ot bo'ldim deb yor yora ot bo'ldim deb uyda kelin yig'laydi ey yot bo'ldim deb yor yora yot bo'ldim deb yig'lama qiz yig'lama ey to'ysaniki yor yora to'ysaniki ostonasi tillodan ey to'ysaniki yor yora to'ysaniki ostonasi tillodan ey Sizdan minnatdorman. Nimaga? Hamma qilgan yaxshiliklaringiz uchun. Rustamni musiqa maktabiga joylashtirdingiz. Bilasizmi, menga qilgan yaxshiliklaringizni hech qachon unutmayman. Men ukam uchun hamma narsaga tayyorman. Men faqat unga suyanib qolgandim. Endi esa sizga. Endi sen ham oilamiz a'zosisan. Sen haqingda dadam bilan gaplashib qo'ydim. Ertadan boshlab ishga chiqishing mumkin. Rahmat. Rostdan uyda zerikib qolaman. Bo'pti. Unda men ketdim ishga. Hali sen itdek xor bo'lasan. Assalomu alaykum. Tinchlikmi dada? Tinchlik. Hammasi joyida qizim. Ishga kelgandim. Aytib qo'ymoqchi edim. Ha, yaxshi qizim. Agar biror nimaga tushunmasangiz, ayting, yordam berishadi. Xo'p. Ha. Menga Zarif boyni aytib yuboring. Xo'p bo'ladi.
Assalomu alaykum. Va alaykum, Zarif boy. Labbay. Shu telefonimga qanaqadir g'alati SMS'lar kelyapti. Shuni haligi kim tomonidan jo'natilayotganini bilsa bo'ladimi? Menimcha kelayotgan SMS'larni kompaniya sir tutadi. Menimcha shunaqa bo'lsa kerak. Bo'pti. Mayli. Biror ishingiz bizni chaqirarsiz. Nafisa. Labbay. Zarif qani? Xonalarida. Zarif. Kecha ishxonadan oxirgi bo'lib sen chiqib ketibsan. To'g'rimi? Buni qorovuldan bilib oldim. Ha, menimcha oxirgi bo'lib men ketdim shekilli. Kecha haligi ba'zi bir hujjatlarni to'g'rilamoqchi bo'lib qolgandim. Meni xonamdagi kompyuterni ham sen kovladingmi? Yo'q. Unda kim bo'lishi mumkin? Kompyuter parolini ikkimizdan boshqa hech kim bilmaydi-ku. Xullas, loyihamiz rejasining elektron varianti yo'q. Imzolangan hujjatlar turgan diplomatni ham topa olmayapman. Mana bu yozuvga qara. Meni o'ldi deb o'ylaganmiding? O'yin endi boshlandi deb yozib jo'natishibdi. Xo'sh, bunga nima deysan? Kompyuter esa himoya tizimini bilishim rost. Lekin diplomatiz haqida bilmayman. Faqat sizning xonangiz kaliti menda yo'q. Buni bilasiz-ku o'zingiz yaxshi. Unda kim bo'lishi mumkin? Shuncha yillik mehnat. Agar bu loyiha kuysa, xonavayron bo'lishimizni bilasanmi? Ozroq borib, kompyuter ustasini topasan. Yo'qotilgan ma'lumotlarning hammasini boshqatdan tiklaysan. Qanaqa yo'l bilan bo'lmasin, tiklaysan, tushundingmi? Chunki ular uchun sen javobgarsan. Uqdingmi? Xo'p. Senga necha marta aytgandim? Beruxsat xonamga kirmagin deb, kompyuterimga tegmagin deb. Tushunyapsanmi? Bor xonangga kir. Opa. Tinchlikmi dedi? Kelin. Mabodo o'tgan kuni uyga olib kelgan hujjatlar turadigan diplomatga ko'zingiz tushmadimi? Yo'q. Aniq-a? Yo'q, balki oyjon bilarlar. Nima gap? Tinchlikmi? Uyga o'tgan kuni hujjatlarim turadigan diplomatni olib kelgandim. O'shanga ko'zing tushmadimi? Yo'q. Uyda yo'q. Ishxonada yo'q. Kim olgan bo'lishi mumkin? Axir u men uchun eng muhim hujjatlar edi. Bunga 10 yil umrim ketgan. 10 yil. Menga qarang. To'g'risini ayting, kelin. Yana bir bor so'rayman. Aniq ko'zingiz tushmadimi? Men birovni narsasiga hech qachon besuroq tegmaganman. Dada, bekorga uni dilini og'ritib qo'ydingiz. Yomon ko'rsangiz ham gapirmasangiz bo'lardi-ku. Labbay. Alisher aka, hujjatlarni tiklab bo'lmadi. Nima? Qo'limdan kelmadi. Qo'limdan kelmadi? Ustida ma'lumot yozilgan ekan. Nima deganing bu? Tiklab bo'lmayapti aka.
Qanaqasiga tiklab bo'lmaydi. Meni qo'limdan kelmadi. Tiklashga majbursan. Tiklaysan. Gap tamom va salom. Nima gap? Tinchlikmal sheriga? Hujjatlar topildimi? Topildi. Faqat ularni olib kelish kerak. Yaxshi bo'pti. Qayerda ekan? Kim olgan ekan? Qayerdaligini bilmadim. Ularni qayerdaligini siz aytasiz. Chunki ularni sen olgansan. Hazlashyapsan, Alisher aka? Qanaqasiga men olaman? Qanaqa qilib olganingni men bilmayman-u. Bilganim, xonamning kalitini, nusxasini yasatib olgansan. Buni javoningdan topib oldim, mana. O'sha yerda turgan ekan. Shoshganingdan tushirib qo'ygan ekansan. Tushundingmi? Tushirib qo'yibsan. Ko'rdingmi? Xo'sh. Zo'r ish bo'libdimi, a? Itvachcha. Gapni aylantirmasdan hujjatlarni joyiga qo'yib qo'y. Bu ishlarni men qilganim yo'q. Kalitni ham yo'qmaganman. Bilasan, ablah. Hammasini yaxshi bilasan. Ko'chada ish topolmay xor bo'lib yurganingda senga ish bergandim. Tuzumni yeb, tuzlug'imga tupuradigan bo'ldingmi? Iflos! Bu ishni men qilmaganman. Kalitni ham yo'qganim yo'q. Isbotingiz yo'q. Meni aytishga haqqingiz yo'q. Tuhmat qilmang. Agar hujjatlarni joyiga qo'ymasang, qamataman seni. Qamata olmaysiz. Buning uchun hech qanaqa isbotingiz, dalilingiz yo'q. Qo'lingizdan kelganini qiling. Nima? Sen hali bu ishlarga puxta tayyorgarlik ko'rganmiding, ilon? Yo'qol. Yo'qol ko'zimdan. Chiqib ket, yo'qol. Chiqib ket, bir narsa qilib qo'yaman. Najmiddin Falisher akani advokatlari bo'laman. Ish juda ham cho'zilib ketyapti. Tezroq sudga oshirishimiz kerak. Boshlig'ingiz Alisher Najmiddinov qo'shma korxonalar bilan tuzgan shartnomasini bajarmaganligi uchun ustidan ariza tushgan. Ularning talabiga ko'ra shartnoma buzilsa yoki bajarilmasa, sarflangan mablag'lar 100% Alisher akaning firmasi tomonidan to'lab berilishi kerak edi. Hech bo'lmasa bir piyola choy iching. Nazarimda oilangizga hamma kulfatlarni men olib kelgandek. Go'yoki men keldim-u hamma baxtsizliklarni olib keldim. Xonadoningizga qadamim yoqmadi shekilli. Bunda sen aybing yo'q. O'zingni yemirishni bas qil. Xudoga shukr, yashashga boshpanamiz bor. Ko'chada qolganimiz yo'q-ku. Sen bilan qayerda bo'lishimdan qat'iy nazar. Yonimda bo'lsang bo'ldi. Abror aka. Dora. Meni qo'rqitmang. Dora. Hozir nima bo'ldi sizga? Hozir.
Hali menden yaxshilik kutganmiding? Hamma boyliklaring meniki. Uni senlar mendan tortib olgansizlar. Aytdim-ku, meni qo'limdan hech narsa kelmaydi deb. Men sizga ishonib, o'zimni biznesimga sherik qilgandim. Aka, tuzimni yeb, tuzlig'imga tupiryapsiz. Ofisda prokuratura bilan soliq inspeksiyasidan kelgan xodimlar to'lib ketdi. Men bu narsalardan bexabar edim. Hamma noqonuniy hujjatlarga siz qo'l qo'ydirgansiz. Sho'roq bo'lish kerak edi uka. Aytishadi-ku, o'zingga ehtiyot bo'l, qo'shingni o'g'ri tutma deb. Ko'chada xor bo'lib yurganingizda uyimdan boshpana bergandim. Biznesimga sherik qilib, o'g'lingizni ham o'z o'g'limdek ko'rdim. Siz esa meni xona vayron qildingiz. Qarzlarimni to'lamasam, uyim musodara qilinadi. Axir tushuning, bolachaqam bilan ko'chada qolaman. Ular xor bo'ladi. Hali bularning hammasini uvol uradi. Ey uka, bunaqa gaplaring bilan meni qo'rqita olmaysan. Bundan keyinchi seni tepamda xo'jayin bo'lib turishing meni jonimga tegib ketdi. O'sha sen topgan pullaringda meni ham mehnatim kattaligini bilib qo'ygin ukam. Siz menga o'rin bosar edingiz xolos. Harom narsa albatta teshib chiqadi. O'rin bosar? Ha, o'ringa o'tirdim. Sen endi rahbar emassan. Men bo'ladigan gapni aytdim uka. Uval, harom degan so'zlar bor-ku. Ularning menga aloqasi yo'q. Undan keyin o'sha sen aytgan harom pullarga erishish uchun men ancha mehnat qilganman. Tushundingmi? Aman bol ukam. Hali bu ishlaring uchun albatta qon yig'laysan. Bilan tabriklaymiz Zilola. Tug'ilgan kuningiz. Tabriklayman qizaloq. Rahmat ajon. Chiroyli qiz bo'lgan ilohim. Ona qizim. Labbay. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Rahmat. Katta qiz bo'lgin. Tezroq onangga dastyor bo'lgin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, rahmat. O'zim shirin qizim. Meni qizim katta bo'lsa kim bo'ladi? Katta bo'lsam, advokat bo'laman. Ana, eshitdingmi? Advokat bo'lar ekan. Siqilma onasi. Hammasi o'tib ketadi. Hali hayot oldinda. Ko'rmaganday bo'lib ketamiz. Aytganingiz kelsin. Ilohim. Bizni ko'ra olmaganlar kuyib kul bo'lsin. Qizim? Ha, dadajon. Yig'lagan odamchi? Nima bo'lardi yig'lagan odamga? Ko'p yig'lavergan odamning quloqlari katta bo'lib ketadi. Ana. O'zim aqlli qizim. Hozir men sizlarga raqsga tushib beraman. Ha? Qani, qani. Sen bu sen siqilib o'tiribsan. Ha? Ha? Yeb barakalla. Yana qizim. Dadajon, yo'q. Yo'q.
Sana teşekkür etmeyin. Dedesi, İlahim başıysa yegen hoş abla. Cüval marik bozsa. İttek var bulması razım asman. Doktor nima dedi oyijon? Yaxshi xabar aytmadi. Kasali yana zo'rayibdi. Bu ketishda uzoqqa bormas emish. Nega? Axir qaysi gunohimiz uchun Alloh bizni shunchalar jazolayapti. Agar bitta uy bitta o'g'limga biror narsa bo'lsa. Oyjon, unaqa demang. Abror akam albatta tuzalib ketadilar. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. O'zim o'rgilaysizda. Biram, mehribonsiz. Qizlik bo'lolmaganimdan armon edim. Mana Xudoyim shunday mehribon kelini nasib etdiki, qizdan ham a'lo. Tarbiya bergan onangizga rahmat. Afsuski onam baxtimni ko'rolmay ketdilar. Unday deming qizim. Bugundan boshlab har qanday muammoingiz bo'lsa, tortinmay aytavering. O'g'lim bilan baxtli yashasanglar bo'ldi. Faqat biz yo'qligimizda Abrorjonga yaxshilab qarang. Yo'llardan bir qadam ham jilmayman. Alisher aka, ertaga nechida keling? Ertaga senga muhim topshiriq bor.
Korxonaning oldingi rahbari Mahmudjonning oilasi qayerda ekanligini aniqla. Xotini, bolalari nima ish bilan shug'ullanadi, hammasini surishtirgin. Xo'p, bu xabarni menga tezroq yetkazishing kerak. Xo'p. Bugun ishga kirsaman. Yana boshqa topshiriq yo'qmi? Yo'q. Mashinani qoldir. O'zim ertaga haydab boraman. Xo'p, mayli, yaxshi dam oling. Bu dorlar bilan seni umring 1-2 kunga uzayadi. Bir iki kun yashashing bilan mening ishim yo'q. Faqat og'riqlar kamayishiga qarshiman. Men seni azoblanishingni istayman. Ota-onang esa seni kundan kunga darddan qiynalayotganingni ko'rishni xohlayman. Bolachaqam bilan ko'chada qolaman. Ular xor bo'ladi. Hali bularning hammasini uvol uradi. Bu ishlaring uchun albatta qon yig'laysan. Ey xudoyim. Bilaman. Gunohlarim ko'p. Birovlarning haqqini ko'p yeganman. Lekin bular menga nasib qilmadi. G'oyibdan kelib, g'oyibga ketdi. Xudoyim. Tavba qildim, Xudoyim. Meni kechirgil, Xudoyim. Menga hech qanaqangi boylikni keragi yo'q. Faqat o'g'lim o'lmasin. Sendan o'tirib so'rayman, Xudoyim. O'zing panohingda asragin. Iltijo qilaman. O'tirib so'rayman, Xudoyim. Ancha kelishib qopti. Faqat bitta narsa yoqmayapti. Nima? Makaron sochingni endi kalta qilarmiz? Tegmang. Ha, kaltalasang nima bo'pti? Sizga aytganman, o'ldirmayman deb. Esimda. Kecha. Kim kirsa aytasan, xo'p? Xo'pmi? Xo'p. Yaxshilab qarab o'tirgin. Xo'p. Mana shu eshikdan kim kelsa menga aytasan, xo'pmi? Makaron. O'zingiz. Iya, Rustam. Qalaysan? Yaxshimisan? Charchayapsanmi? Mazang yaxshimi? Ha, yaxshi. Nima qilyapsan? Menga chalishni o'rgating. Sizga o'xshab chalay. Nimaga, domalaring o'rgatmadimi chalishni? Yo'q. Unda avval ustozlaringdan o'rgangin, ulardan keyin men o'rgataman, xo'p? Xo'p. Ular mendan ham yaxshi chalishadi. Qara, senga nima olib keldim? Voy, rahmat. Bu senga, ma. Yoqdimi? Ha, zo'r ekan. O'pin qani? Rahmat. Bilmadim men. Kozinim.
Nimaga? Ko'zingni yum. Nimaga? O'zi. Ko'zingni ochmay tur. Endi qara. Tug'ilgan kuning bilan. Nega boshqacha bo'lib qoldi? Yoqmadimi? Menga hech kim bunaqa sovg'a bermagan. Rahmat. Zilola. Senga bergan sovg'am yoqmadimi? Yo'qdi. Jonim. Men ertan bormi yoki yo'qmi bilmayman. Qolaversa, dadamni ham, oyimni ham endi o'z qizlardek bo'lib qolding. Rustam ham o'z o'g'illardek bo'lib qoldi. Shuning uchun nomimdagi mashina, do'kon, boshqa narsalarni Rustamning nomiga rasmiylashtirib bermoqchimiz. Unaqa demang. Siz hali ko'p yashaysiz. Allaqachon kelishib bo'lganmiz. Shuncha yaxshilik qilayotgan odamlarga yomonlik qilyapman. Men vahshiyman. Vahshiyman. Vahshiy. Zilola. Zilola. Labbi. Nima bo'ldi oyijon? Yana masiz qochyaptimi? Sovqotib ketyapman. Hozir oyijon, hozir. Rustam yig'lamagan. O'tirib turgan oyimga qarang. Zilola. Hozir. O'tirib turgan yig'lama. Zilola. Hozir oyijon, hozir. Mana, urib oling. Meni qo'rqitmay oyijon. Oyim, oyijon. Oyijon. Do'stlaring maza qilib o'ynab yurgan paytida sen meni kasalim bilan oyijon og'ir bo'lib qolding qizim. Oyijon meni qo'rqitmang. Agar dadangni do'sti Alisher noqonuniy hujjatlarga imzolarini qo'ydirmagan edi, sen bunaqa qiynalmasding.
Acan, Acan. Beni korkutma Acan. Yıklama kızım, yıklama. Hiç kaçan yıklamayayım ben. Lakin başımızda şu kullarını sorgelerden o çölme gönüm çetinçlenmeyim ben ham. Yok, yok, yok. Ona kadayım ben. Sen hiç kaçan kastlaşma. Yamanın cezasını Huda veredi. Kastlaşma. Maylama. Hiç kaçan. Kastlaşma. Doğrumunu bir. Doğrumunu bir. Doğru. Ben Aycan. Aycan. Doğrusu komak değil. Tez yardım çakırayım mı Aycan? Hazır Aycan, hazır. Çakırdım. Ayı? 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 Aycan? Ayı? Aycan! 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 Otam bilan onamni o'limiga senlar sababchi bo'ldilaring. Men ham meni yo'q qilaman. Men hech qachon yig'lamayman. Seni qilayotgan mehribonliging otangga bo'lgan nafratimni so'ndirmaydi. Hammasi uchun javob beradi. Yo ko'z yoshi bilan, yo hayoti bilan. Yig'layapsizmi? Ha, o'zim. Yig'layapsizmi? Yo'q. Yig'layapsiz? Yo'q. Yig'lamang, men sizni yaxshi ko'raman. Endi sen hiç narsaga muhtoj emassan. Seni yaxshi yashashga haqqing bor. Bularni hammasini sen uchun qilyapman. Men sen uchun hamma narsaga tayyorman. Otishimga qara. Ey! Hop! Vay! İyi. Kızın oğlan. Sen gene mi buldun? Dinç değil mi? Başım öyle yaptı. Tabriklayman. 7 oydan so'ng ona bo'lasiz. Rostam. Shunaqa tabriklayman. Shu narsani sir tutsak bo'ladimi? Voy. Shunaqa yaxshi xabarni ham sir tutib bo'lar ekanmi? Bu nima deganingiz? Tavba qildim. Ko'z tegmasin deyman-da. Oh, boyirimchi qizi. Xo'p, mayli. Agar sir saqlashimizni xohlasangiz, shunaqa bo'la qolsin. Lekin o'z vaqtida ovqat yeysiz. Diyeta ushlash yo'q. Baland poshlanda yurish yo'q. Har doim o'zingizni ehtiyot qilasiz. Tushunarlimi? Ha, Abror aka. Menga qara, oyimning mehmonlari kelishdi shekilli. O'shalarga chiroyli qilib osh damlagin. Men dam olmoqchiman. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Ozgina mazam yo'qroq. Dorilarimni ham olib ber.
Biram aqlli, chiroyli, pazanda keliniz bor-da. Rahmat. Kelinim shu yerda. Abror jonimni baxti bor ekan. Shunday qizni kelin qildim. Ha, nimasini aytasiz? Yuzlaridan ko'rinib turibdi. Aqlli, xushli ekanliklari. Ha. Ha, bizaga ham shunaqa yaxshi kelinlar tushsin. Ilohim, aytingizki, ham nasib qilsin. Ilohim, ilohim. Baxtli bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Hoyjon. Bu pichir-pichir g'ibat bazim qachon tugaydi? Bu nima deganingiz? Nima deganimni juda ham yaxshi tushunib o'tiribsiz-ku? Nimaga o'zingizni tushunmaslikka olasiz? Astagfirullah, astagfirullah. Voy tovba. Voy tovba. Nima tovba? Nima tovba? Sizlarga har ikki kunda yig'ilib olib g'ibatlashib o'tirsa bo'ldi. Shunchalik pulinglar ko'p bo'lsa, oshib toshgan bo'lsa, boringlar, ana restoranga joy ettiringlar. U yerda xizmatkorlar bor. Men sizlarni cho'ringlar emasman. Ha, aytgancha, kim bilmasa, bu uyda o'limini kutib o'tirgan odam bor. Qizim, dugonalarning oldida meni xijolatga qo'yma. Ha. Mana shularning oldidami? O'g'lingiz kasal yotgani esingizda yo'q. Shundaymi? Abror akam o'lim bilan olishib yotgan paytlari sizni o'tirishingizni qarang. Ona ham shunaqa berahim bo'ladimi? Yo ko'chadan topib olganmisiz? Zulfiyaxon, xijolat bo'lmang. Ha, rostdan xijolat bo'lmang. Mayli, biz bora qolaylik. Mayli. Biz bora qolaylik. Yaxshi kunlarga kelaylik. Siqilmang qo'shni. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'g'lingizga shifo bersin. Hammasi yaxshi bo'ladi. Alisher aka. Mahmud akaning oilasi haqida surishtirib bildim. U kishi ancha yil oldin vafot etgan ekan. Xotini ham og'ir kasallik bilan o'sha yil hayotdan ko'z yumdi. Ammasi ikkita bolasini o'z qaramog'iga olib katta qilgan ekan. Qizi hozir ammasi bilan yashamayotgan ekan. Sen o'zgaribsan. Yo'q, o'sha-o'shaman. Oldingi Zilola emassan. Bilmadim. Hammasi yaxshi. Nimagadir ko'nglim g'ash. Seni qandaydir odamlar so'rab kelishdi. Kim? Bilmadim. Assalomu alaykum, Alisher aka. Va alaykum assalom. Siz aytgan hujjatlarni hammasini yig'ib keldim, SMS masalasida. Hammasi shu yerda. Menga boshqa xizmat yo'q. Yaxshi dam oling, Alisher aka.
Aralashtirdingmi? Ha. Ha, yaxshi. İçe qol. Mana bu konfetdan ham ol. Kızım, men bir narsaga hech tushunmayapman. Nimaga otangizni familiyasini davom ettirmadingiz? Boqib olgan ammangiz Muniraxonning familiyasiga o'tgansiz. Nima uchun? Munira amman befarzandlar. Kimdir ularni familiyalarini davom ettirish kerak-ku? Kızım, otangiz Mahmudjon rahmatli juda yaxshi inson edi. Men uni yaqin do'sti ekanligimni eslay olasizmi? Hammasi esimda. Kızım, siz o paytlarda kichkina qizaloq edingiz. Esli olmaysiz. Men dadangizni vafotidan keyin sizlardan xabar ola olmadim. Buni bo'ynimga olaman. Balki buni o'zingiz xohlamagandirsiz. Nega bunday deysiz, qizim? Otangiz tadbirkorlikni yaxshi tushunmagani uchun boshiga g'alvalar tushdi o'shanda. To'g'ri, men otangizning og'ir paytida yonida bo'la olmadim. Chunki o'shanda meni ham boshimga og'ir musibat tushgan edi. Otamdan judo bo'lgan edim. Taqdirni qarang. Siz xonadonimga kelin bo'lib emas, qiz bo'lib keldingiz. Endi qizim, otangizga qila olmagan yaxshilikni sizga qilmoqchiman. Bu bilan siz guldek oilani yo'q qilib yuborib, endi ayblaringizni yumoqchisiz. Shundaymi? Qizim, bu nima deganingiz? Qizim, demak siz qaysi oilaga kelin bo'layotganingizni aniq bilib turmushga chiqqansiz, shundaymi? Ha? Nega? Nega? Boylik uchunmi? Yo'q. Qasos olish uchun. Otamni, meni, oilamni pullarini qaytarish uchun. Va niyatimga erishdim. Hammangizni ahmoqdek o'ynatdim. Hujjatlarni ham men yo'q qilganman. Demak, bitta bola bilan qolishim, meni dardman bo'lishim, bolamni bedavo dardga duchor bo'lishi, hammasi sizni xizmatlaringiz evaziga ekanda. Bir oilani badnom qilganingiz, chirqiratganingiz uchun topgan barcha boyliklaringizni buyurmasligi shulardan ekanda. Men ahmoq. Shuncha yil bola ko'rmadim deb o'zimni ayblab yuribman. Dada, tinchlikmi?
Oğlum. Seni rahmin kelib yurgan bu kız. Aslida qo'y terisini yopingan bir bo'ri. Meni Mahmud degan sherigimni qizi bo'ladi. U bizning oilamizga seni o'limingdan keyin boylikka ega chiqish maqsadida kelgan. Senga turmushga chiqishdan asl maqsadi ham shu bo'lgan. Go'yoki men uni otasini boyliklarini o'zlashtirib olganmishman. Boylik o'zlashtirganingiz yolg'onmi? Dadamni qo'llarini qo'ydirib olib, firmani o'zingizniki qilib olganingiz yolg'onmi? Dadam sizni oldingizga necha marta yalinib borganlarida e'tibor bermagansiz. Dadam yurak xuruji bilan o'lganlardan keyin men, ukam va onam ko'chada qoldik. Men shuning uchun sizdan qasos olgani keldim. Maqsadimga erishish uchun menga siz kerak edingiz. Siz bilan tanishishni o'ylab kutdim. Chunki faqatgina siz orqali otangizga yo'l topishim mumkin edi. Sizni o'zimga qaratish uchun, siz bilan ko'rishish uchun o'zimni juda qattiq majburladim. Sizdan shunchalik nafratlanardimki, qo'lingiz tegib ketsa ilon tekkandek seskanardim. Bir lahza bo'lsa ham sizni yoningizda bo'laman. Meni bu fikrimdan qaytara olmaysiz. Bilasizmi, menga qilgan yaxshiliklaringizni hech qachon unutmayman. Men birovning narsasiga hech qachon besuroq tegmagan. Dada, bekorga uni dilini og'ritib qo'ydingiz. Men ukam uchun hamma narsaga tayyor. Hali mendan yaxshilik kutganmiding? Hamma boyliklaring meniki. Meni senlar sizdan tortib olgansizlar. Sen vahşiysan. Otangizchi? Ha, aytgancha. Meni sizlarga syurprizim bor. Judayam ajoyib syurpriz. Men homiladorman. Bilmadim, bu gapim sizlarni xursand qiladimi yoki yo'qmi, lekin bu meni zarracha ham qiziqtirmaydi. O'lib ketadigan o'g'lingizdan aqlli zurriyot qolishini juda ham xohlaysizlar. Men esa yo'q. Va sizlarni bir umr zurriyotsiz o'tib ketishingizni ko'rib men mazza qilmoqchiman. Men bolani bugun qoldirib tashlayman. Jon qizim, to'xtang. Sizdan o'tinib so'rayman. Iltimos, unday qilmang. Unday qilmang, bolam. Dunyoga kelmagan bolani o'ldirish gunoh. Bu fikringizdan qayting. Unday qilmang. Iltimos qilaman. O'g'limga rahmingiz kelsin. Undan zo'riyat qolsin. Jon qizim.
Yürü kaşı. Yürümü tutmayın. Kızım toktayın. Toktayın diye kaç yap ola. Men ham meni yo'q qilaman. Yo'q, yo'q. Sen hech qachon qasdlashma, qasdlashma. Men bolani bugun o'ldirib tashlayman. Unday qilmang, bolam. Dunyoga kelmagan bolani o'ldirish gunoh. Qizim, to'xtang. Qizim. Yanımda ki. Kızım, yanımda ki. Ayçam! Yetamısınız! Yetvalim! Dede canım kız, şerahmet! Men qanday yashadim? Qay odam bo'lib? Ko'nglimda tuyganim nafratmidi yo? Buguncha turibman bir motam bo'lib. Afsus. Bu hayotim bo'lsaydi ro'yo. Ketyapman, qarang, jim. Ko'zim o'ydimu, avval bu hayotga bo'ylamabman-a. Yorimga gunohkor bo'lib qoldim. Hatto o'z bolamni o'ylamabman. Men qanday yashadim, shu ham hayotmi? Savobing ne desa, nima deyurman? Qasosga almashib qo'ydim hayotni. Afsus. Bu o'limga loyiq erurman.